Moskvadagi hamyurtlarimiz diqqatiga 4 va 6 o'rindiqli avtomobillarda Qozog'istonga borib kelishni xohlovchilar bo'lsa, ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Xizmatingizda ko'p yillik tajribaga ega bo'lgan haydovchilar bo'lib, ular sizni Moskvadan Qozog'istonga olib borib olib kelishi mumkin. Eslatib o'tamiz, avtomobillar barcha qulayliklarga ega. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgani va kutgan kanal Turfa olam. Xabaringiz bor, 10 oktyabrdan buyon Rossiya Ukrainani deyarli barcha muhim infratuzilmalariga, xususan energetika sohasiga raketalar orqali zarba berishni boshladi va bu zarbalar mazkur mamlakat elektr energiya sohasiga aloqador 30% obyektni to'liq vayron qilinishi bilan to'xtadi. Union agentligini 27 oktyabr kungi xabarlariga ko'ra, Ukraina Rossiyani bu turdagi infratuzilmalariga hujumiga 26 oktyabrdan 27 oktyabrga o'tar kechasi xuddi Rossiyani o'zi kabi javob berishga muvaffaq bo'lgan. Tasdiqlangan xabarlarga ko'ra, Ukraina qurolli kuchlari 26 oktyabrdan 27 oktyabrga o'tar kechasi Donetsk Xalq Respublikasini Shaxtyorsk shahridagi Postnikova temir yo'l stansiyasiga hujum qilgan. Buning oqibatida esa stansiyada bo'lgan 12 ta yoqilg'i to'la sistern yonib ketgan. Donetsk Xalq Respublikasi Favqulodda vaziyatlar vazirligini ushbu hodisaga izoh berishiga ko'ra, haqiqatdan ham Ukraina qurolli kuchlari Shaxtyorsk shahridagi temir yo'l stansiyasiga jiddiy talofat yetkazgan. Yonib ketgan 12 sisternadagi olovni o'chirish uchun voqea joyiga Ilovaysk stansiyasidan 10 sistern o't o'chiruvchi suv va texnika jalb qilingan. Donetsk Xalq Respublikasi Favqulodda vaziyatlar boshqarmasini rasman bildirishiga ko'ra, Ukraina tomon shu kunga qadar Donbassdagi muhim infratuzilmalarga ayovsiz zarba berib keldi. Biroq, bu safargi uni harakati barchasidan samarali yakunlandi. Sababi Donetsk rasmiylarini taxminiga ko'ra, bu safar Ukraina qurolli kuchlari yoqilg'ini qayerda saqlanishini agentura orqali aniq bilib, keyin hujumga o'tgan. Endi shu o'rinda Ukraina prezidenti ofisi rahbarining maslahatchisi Aleksey Arestovichni Xerson yo'nalishidagi janglarga issiqqina uyida o'tirib bergan izohiga to'xtalamiz. Fagin Live kanaliga Arestovichni bildirishiga ko'ra, Ukrainaning hozirda eng katta qo'shini Xerson yo'nalishida harakat qilmoqda. Biroq bu janglarni barchasi hozirda Ukraina uchun mag'lubiyat bilan yakun topmoqda. Arestovichni sonlari bilan aytganlarga ishonadigan bo'lsak, Xerson yo'nalishidagi jangda ayni damda 30 mingdan ortiq askar ishtirok etmoqda va eng katta yo'qotish ham xuddi shu Xerson uchun bo'layotgan janglarda berilmoqda. Arestovichni xavotiriga ko'ra, Ukraina qurolli kuchlari bu ketishda nafaqat Xerson, balki boshqa hududlarni ham boy berishi mumkin. Sababi Ukraina jang qilayotgan qurollarni deyarli barchasi eskirib bo'lgan. Rossiya esa allaqachon yangi turdagi zamonaviy qurollardan foydalanishni boshladi. Endi har doimgiday Shimoliy Koreyani qo'shnilariga emas, balki qo'shnilarini Pxenyanga tahdidiga yuzlanamiz. 26 oktyabr kuni Reuters agentligini ma'lum qilishiga ko'ra, Janubiy Koreya hukumati shimolga bordi-yu yana ballistik raketa uchiradigan bo'lsa, bu holda Kim Chen Inga qarshi endi Janubiy Koreya, Yaponiya va Amerika Qo'shma Shtatlari birlashib zarba berishi mumkinligi to'g'risida ogohlantirgan. Reuters izohiga ko'ra, Kim Chen In yaqinda yadro qurolini sinovdan o'tkazadi va Seulni bu tahdidi o'sha yadro quroli sinovini to'xtatish yoki unga to'sqinlik qilish uchun amalga oshirilgan tadbir hisoblanadi. Eslatib o'tamiz, Shimoliy Koreyaning muloyimgina jajjotasi Kim Chen In kerak bo'lsa o'sha yangi turdagi yadro qurolini Tokyo yoki Washingtonni qoq markaziga tashlab bo'lib, uzr o'rtoqlar men bilmay qolibman deyish ham mumkin. Aniqrog'i Kim Chen In Oq uydan yoki Seul va Tokyodan bugungi kunga qadar bir marta ham qo'rqgan emas va qo'rqmaydi ham. Endi shu o'rinda Ukraina tashqi ishlar vaziri Dmitriy Kulebani Access agentligiga bergan shov-shuvli intervyusiga yuzlanamiz. Gap shundaki, Dmitriy Kuleba Access'ga intervyusi davomida bormay kelmay, biz Qo'shma Shtatlarni Ukrainaga berayotgan yordamlarini to'xtatishiga yo'l qo'ymaymiz va biz yana Washingtondan pul olishga erishamiz degan gaplarni aytgan. Kuleba nima uchun bunday tahdidli bayonot berganini esa shunday izohlagan. So'nggi kunlarda
Kanada respublikachilar Baydenni Demokratlar partiyasini saylovda yengsa, Kiyevga yordamni to'xtatamiz demoqda. Ukraina esa o'sha yordam to'xtashiga yo'l qo'ymaydi. Mana Kulebani gaplari. U qanday qilib Qo'shma Shtatlardagi saylovlar natijalariga ta'sir o'tkazishini ochiq aytmaganini eslatib, roligimizga yakun yasaymiz. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.